Agar Mashhur polvonimiz Hozir polvon boshqimarimizga toy 300 ming so'mga Samarqand Urgut Mashhur otboz akamiz katta tadbirkor Jonboy sement zavod rahbari Urgut shibir zavod rahbari Zayniddin aka Xirorovning Zayni shibirning Mashhur quroli bilan Hozir polvon hop chekta bering yigitlar bir kishi tursa chekta bering Avadorni bersin toy 300 ming so'mga Zayniddin aka Xirorov Eldorjonning mashhur qurol bilan qamni keldi yuqoriga mahkam bo'ling tuya 300 tuya Ruslan Yarovar navbatdagi marra salomlari oltinchi marra salomlari borish toy tana 300 ming so'm qaytish tuya 300 ming so'm yuqori marramizga bir tuya 300 ming so'mga Ruslan Toshkent Xonoboddan Davron Boydim kazinosi bilan Toshobodlarni bersin tuya 300 ming so'm Ruslan Boydim